بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خب futbol uchun tayyorgarlik qilyapmiz. Xo'p, Abduqodir birodarimizning komandasi bilan bizning komandamiz o'ynaydigan Alloh nasib qilsa inshaalloh ertaga juma shanba kuni soat 8 da o'ynaydiganmiz. Joy hali aniq belgilanmadi. Joyi inshaalloh belgilansa bizning komandamiz yo'lda. Alloh nasib qilsa ertaga kelishadi. Xo'p, har kuni har turli mavzularda dolzarb mavzular yuzaga qalqib chiqadi. O'sha dolzarb mavzularda munosabat bildirish, shaxsiy fikrimiz, shariat nuqtai nazaridan bilgan tushunchamizga ko'ra, dalillar taqozosiga ko'ra munosabatlar bildirishlikka harakat qilamiz. Va bu munosabatlarimizda harakat qilamiz kech qolib ketmaslikka. Ba'zi o'rinlarda shu munosabatlarimizni bildirmasdan o'tib ketamiz ba'zi mavzularda. Lekin bizni har doim munosabat bildirishlikka majbur deb tushunadigan odamlar ham bor ekan. Ya'ni biz yashab turgan mamlakatda qandaydir muammo bo'lsa, o'sha muammoga albatta biz munosabat bildirib, albatta qayoqqadir borib chiqib, televideniyaga chiqib, kimgadir aytishimiz majburiyatida degan odamlar bor. Ularga hammasiga har deb har doim javob beraverishlik ham to'g'ri emas deydi. Mana Muqim Mahmud akamiz shunga o'xshagan narsalarni kerak emas, e'tibor bermasdan o'tib ketish kerak deydilar. Bu ham to'g'ridir. Men munosabat to'g'risida ba'zi fikrlarimni aytishlikni hozir maqsadga muvofiq deb bilyapman. Futbolda biroz oyog'im zaif edi, shunga oyoq ishlab turdik. Endi inshaalloh futbol Alloh nasib qilsa, shanba kuni kechqurun o'ynaymiz. Birlashlik ma'nosidagi munosabatlarga o'zimizni shariat nuqtai nazaridan tushunchalarimizni o'rtaga qo'yishimiz kerak. Undan tashqari yaqinda bo'lgan ko'rsatuvda ba'zi chet eldagi faoliyatda bo'lgan ilm tarqatayotgan kishilarga nisbatan O'zbekiston qonunchiligida, ya'ni O'zbekistonning o'sha xavfsizligi nuqtai nazaridan olib borayotgan faoliyatlari jinoiy faoliyat sifatida malakalanayotgan shaxslar haqida to'xtalib o'tishgan. Ularni bunday malakalashligida, masalan, shaxsan mandan, shaxsan masalan Mubashshir domladan yoki shaxsan kimdandir so'rab o'tirmaydi. Davlat o'zining davlatchiligi asosida bunga o'xshagan narsalarni o'zlariga kelgan informatsiyalar asosida qilishligi mumkindir. Unga bizning munosabatimiz salbiy bo'ladimi, ijobiy bo'ladimi, u bizning munosabatimizdan kelib chiqmaydi u narsalar. Masalan, shaxsan men qo'shni davlatdagi Abdulloh domla nomi bilan faoliyat yuritayotgan domlaning, Alloh muhofaza qilsin, umrini uzoq qilsin, qilayotgan faoliyatlarini har doim eshitib yurmayman, lekin u yoq bu yoqdan eshitib, bilib, e'tibor qaratib yurganim, ya'ni natijaga qarasak, u domlaning qilayotgan ilmiy faoliyatlarida ummat orasiga ixtilof solishlikka urinish yo'q. Shaxsan o'zining tushunchasi bilan yoki qandaydir siyosiy maqsadlar bilan qo'yilgan ideologik qarashlarni targ'ib qilish yo'q. Sof islom tushunchalari, ko'proq tarixga e'tibor qaratishligi, boshqa mavzularda faoliyatlari bor. Ularga o'sha u kishini, ya'ni rasman chet qo'shni davlatlarda rasman imom faoliyatidagi odam. Endi bularning boshqa men bilmagan, siz bilmagan qanday faoliyati borligini men bilmayman. Lekin zohiran mendan bir odam so'rasa, uning suhbatlaridan ummat orasida qandaydir ixtilof chiqishligi yo'q deb bilaman. Chunki uchratmadik shu kunga qadar, ya'ni bir muammo bo'lib, u aytayotgan suhbatdan bizga eshitib kelib odamlar
mana shunaqa gapiryapti, bu nima degani degan ma'noda ixtilof, adovat musulmonlar orasining o'rtasini buzishlikka urinadigan, rahna soladigan birlikka bir faoliyat ko'rmadim. Shuning uchun mendan kimdir so'rasa, bu domlaning faoliyatini men bilgan, ko'rgan, kuzatgan faoliyatimga ko'ra unaqangi jinoiy malakalamaslik kerak degan gapni gapiraman. Misol uchun men o'zimdan ba'zi ko'rsatuvlarni taklif bilan qilyapmiz. O'sha ko'rsatuvlarda, shunga o'xshagan narsalarda men o'zimning faoliyatimdagi ko'rsatuvlarda bunga o'xshagan narsalarni qo'ymaslikni qattiq talab qilaman. Meni faoliyatim bu, ya'ni bu menga tegishli tomoni. Lekin men davlat emasmanki, butun boshli jamiyatni, davlatni katta bir boshqaruvchisi emasmanki, har bir gapga chiqib olib, televizorga chiqib uni gapir, unga chiqib buni gapir degan taklifni qilayotganlar biroz o'ylash kerak. Va shaxsiy mantiqlarini shar'iy asoslarga ustun qilmaslik kerak. Hokim qilmasliklari kerak. Shar'iy maqsadlar, shar'iy dalillar asosida dalillanishligi kerak. Shar'iy dalil bo'lmasa, shaxsiy tushunchalarni shaxsiy tushuncha sifatida eshitib qo'yaverish kifoya. Unga amal qilishga hech kim majbur emas. Turkiyada faoliyat olib borayotgan Sodiq Samarqandiy Hafizahulloh to'g'risida qilayotgan u kishining oborayotgan faoliyatlari to'g'risida, misol uchun deylik, musulmonlar uchun katta manfaatli ishlar bordir, lekin ixtilofga sabab bo'ladigan gaplar bor. Tarqayapti, musulmonlar orasida o'zaro bir-birlariga nafrat urug'ini sochishlikka sabab bo'ladigan katta bir jamoat amal qilib turgan amaliyotni tanqid qilib, bu yo'q narsa, bid'at narsa deb musulmonlarning orasiga, o'zi dars ketib turgan narsaning orasiga yana dars urushlikka urinayotgan faoliyatlar bor. U kishi buni qasddan qilmas. Men ba'zi bir o'rinlarda bu haqida yuzma-yuz gaplashib, buni to'g'ri ma'noda ummatning birdamligi uchun ba'zi marjuh qovullarni ham marjuhligini indamasdan turish kerak, chunki katta jamoat amal qilyapti degan ma'noda gapimni gapirganman. Bu gapimga hech kim, hech qaysi dalil bilan e'tiroz bildira olishmagan. To'g'ri, har bitta u kishiga savol berishibdi, har bitta odamga raddiya bermaysizmi sizni qoralagan odamga desa, u kishi payg'ambar alayhi salatu vassalomning umuman raddiya bermaganlari yu, u kishi nima deydi, har bitta odam bilan kel yuzma-yuz gaplashamiz deb yurmagan deb ba'zi gaplarni piching qilyaptilar. Unday emas. Bu faoliyatlari payg'ambar alayhi salatu vassalomning faoliyatlari. Men mana shunday faoliyatdagi odamman degan qandaydir ishoraviy gapga hojat yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 13 yil mobaynida tamomila raddiya, munozara, muzokara odamlar bilan o'z yo'llarining haq ekanligi to'g'risidagi gaplarni gapirib o'tdilar. Qur'oni Karim payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga, u zotning maslaklariga qarshi bo'lgan odamlarga qul hatu burhanakum in kuntum sodiqin dedi. Agar sodiqlardan bo'lsangiz, haqiqiy rostgo'ylardan bo'lsangiz, dalilingizni keltiring dedi. Ahli kitob, mushriklar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning faoliyatlariga qarshi chiqqanda mubohala oyati nozil bo'ldi. Ya ahlal kitob ta'alu ila kalimatin sawa, chaqiriqlar bo'ldi. Ey ahli kitob, kelinglar o'rtamizdagi yagona kitob kalimaga. Sizlar oilalaringizni, biz oilamizni, sizlar ahillaringizni, biz ahillarimizni, sizlar bolalaringizni, biz bolalarimizni olib chiqaylik. Kelinglar, kim rostgo'y yolg'onchi bo'lsa Allohning la'nati bo'lsin deb duo qilaylik. Mubohala nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Uhud g'azotida hazimatga uchragan musulmon sahobalar tog'likka, tepalikka chiqib olishdi. Shunda hali musulmon bo'lmagan Abu Sufyon pastdan turib qichqirdi. Al harbu sijal dedi. Ushnaqa birga bir dedi. Urush bir kun unda, bir kun bunda bo'ladi dedi. Ha, Badrda yutib katta ketuvdinglar. Mana biz Uhudda pachag'ilarni chiqarib qo'ydik-ku dedi. Gapiraverdi, musulmonlarga tushkunlik kayfiyati o'tirdi. Nima deyishi, javob berishi bilisholmay qolishdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam javob qaytaringlar dedilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib, "Oy mushriklar,
Sizler bilen bizim ölgelerimiz ortası teğmez. Sizden ölgeler cehennemge, bizden ölgeler cennetge dediler. Şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Umar'ın bu gaplerden Müslümanlar ruhlengerdiği için mahtediler. İslam ümmeti, İslam içideki, Müslümançılık içideki birdemlikke İslam asasları bilen cemleniş gerek. Adamlar özlerinin şahsi düşünceleri, şahsi karışları bilen benim şahsi karışımda birleştiğimiz gerek degen narsa, no, doğru narsa. Şahsi düşünceler bölüşlüğü tabi, her kimin şahsi düşüncesi bölüşü mümkün. Lekin ilim sahası da şeriat noktayı nazarından bir narsanı talep kılıyetken ingizde şahsi düşüncengizge suyanışıngiz doğurmaz. Dalil buluş gerek, şeriat dalilleri, şeriat asasları buluş gerek. Bütün başlı ümmet, mezhep ulemalarının asaslarına göre amel kılıp durgan ümmetini, kılıp durgan amellerini içi de ihtilaf kılıp başka mezhepinin içtihadını getirip, bana bu doğru, bu racih, bu marcuh deyiş, doğurmaz. Bugünkü ümmetinin fakat ve fakat ortasındaki zarba uruş, balta uruş bilen tek bu. Ümmetini birleştiredigen narsa, uzi asli kitab-ı sünnet, lekin kitab-ı sünnetini fahmi, biz tushunadigan darajada, biz unaqa ijtihod maydonida javlon uradigan odam emasmiz. Biz salafi solihning fahmi bilan erishishimiz kerak. Har qanday birlashish da'vosi, har qanday shariat maqsadlari haqida gapirilayotgan gap, Qur'oni Karim oyatlari, Rasulullohning hadis shariflari va bu ummatning peshvo imomlari, mazhab ulamolarining chaqirig'i ostida bo'lsa, u qonuniy asosga ega bo'ladi. O'zi xohlagan gapni gapirib, menimcha undan, menimcha bunda to'g'ri emas. Va o'sha ahli botil deb bilganimiz, men shaxsiy o'zimni faoliyatimda har qanday, har doim ochiq suhbatga tayyorman. Hech qachon, hech bir qayer joyda bir kishiga tuhmat qilib qochib ketmaganman. Bu meni tabiatimga ham to'g'ri kelmaydi. Jismoniy ma'noda ham, misol uchun kuchim yetmagan taqdirda ham agar men haq egasi bo'ladigan bo'lsam, aytayotgan gapimga oyat va hadislardan salaf ulamolarining asoslaridan dalilim bo'lsa, doim ochiq, oydin yuzma-yuz bahsga tayyor bo'lganman. Va albatta bu faoliyatimiz Hizbut Tahrir jamoalarini, besunnatlarni siyosiy ma'noda qandaydir muammosi boru, buni berkitib olib o'zidan diniy faol yasab olgan, o'zini inson huquqlari himoyachisi qilib nomlab olgan odamlarning har doim g'ashiga tekkan. Bu mening faoliyatim. Biroz uzilib qoldi. To'g'riladik inshaalloh, uzilmasak kerak. Tarixdan islom ummatining birdamligi ahli sunna val jamoaning atrofidagi birdamlik bilan baholanadi, malakalanadi. Ahli sunna val jamoa ulamolari aqidada bo'lsin, fiqhda bo'lsin, axloqda bo'lsin, tasavvufda, ruhiy tarbiyada bo'lsin, ahli sunna val jamoaning jamoasida birlashlikka targ'ib qilinadi, shu najot topgan jamoa deyiladi. Firqatun najiya deyiladi buni. Najot topgan toifa. Bu toifa qiyomatga qadar davom etadi. Lekin tarix mobaynida e'tibor qaratadigan bo'lsak, birlashishlik da'vosini eng ko'p qichqirgan, maydonga tushib olib birlashishimiz kerak, voy birdan bo'lishimiz kerak degan da'voni qilgan odamlarning 80-90% adashgan toifalar bo'lgan. Ya'ni u da'vo siyosiy maqsad uchun aytilgan da'vo bo'lgan. Shi'alar bizga birlashasan, ahli bayt atrofida birlashamiz, birlashlik kerak degan. Birlashlik da'vosi bilan gapiga quloq solsangiz, ahli baytga ergashsan degan. Ahli bayt kim desa biz degan. Sen kimsan desa sahobalarni kofir deymiz biz degan. Xavorijlarga quloq solsangiz, biz haqdamiz deyishgan. Ali adashdi deyishgan. Bizga ergashishing kerak deyishgan. Sen kimsen desek biz hak yoldaki adamlar mız değişken?
mutazilalarga, jahmiylarga, jabriylarga qarasangiz hammasi biz haqmiz degan. Vosil ibn Ato Hasan al-Basriyning shogirdlaridan bo'lgan. Hasan al-Basriyning shogirdlaridan Vosil ibn Ato. Bu mutazilalarning asoschilaridan biri. Shu fikrni chekkaga surib Ahli sunna val jamoaning aqida e'tiqod tushunchasidagi mavzulariga inkor qilib o'zi uchun alohida jamoa tuzib ketgan. Hasan al-Basriy aytganlar, i'tazalna deganlar, bizdan ajrab chiqib ketdi, shundan Mu'tazila degan nomni olgan bular. Shu ma'nolarda, demak, bizning asosimiz nima bo'lish kerak? Qur'on, sunnat va salaf ulamolarining fahmi bo'lish kerak. Bunga bizning kuchimiz yetmaydimi? Aytayotgan gaplarimizga, Qur'on, sunnat va ulamolarning Qur'on, sunnatga aytgan fahmlarini keltirib bera olmaymizmi? Demak, shaxsiy tushunchamizga bu dalillarni keltirayotgan odamlarni ergashtirishga harakat qilmasligimiz kerak. Muqim Mahmud akamiz Shvetsiyada faoliyat yuritayotgan inson, bu kishi haqlarida O'zbekistonda biroz muammoga uchraganlar, keyin chiqib ketganlar, lekin u kishining ahli ilmlardan ekanligi to'g'risida ishonchli O'zbekiston ichida bo'lsin, tashqarisida bo'lgan katta-katta ulamolarning guvohligi bor, tazkiyasi bor ya'ni. Ba'zilar u kishiga fikriy ma'noda qo'shilmasligini ta'kidlasa-da, boshqa bir ma'nolarda u kishiga muxolif ekanligini aytsa-da, ilmlari ma'nosida, ilmiy saviyalari ma'nosida ko'pchilik u kishini e'tirof qiladi. O'sha ma'noda biz u kishini hurmat qilamiz. Menga ko'p nasihat qildilar, ko'p boshqa joylarda ham. U kishining nasihatlari biz uchun bosh ustiga, ahli ilm odamlarini har doim qo'llab-quvvatlaymiz. Bu kishi ba'zi mavzularda meni xabarim yo'q, shu ma'noda sal yumshoqroq bo'lganingiz yaxshi bo'lar deb tavsiya qilyaptilar. O'sha yumshoqroq bo'lishim kerak bo'lgan mavzular meni jonimga suyuqas qilishga da'vat qilgan odamlarni to uzr so'rab, kechirim so'rab qilgan ishidan men xato qilgan ekanman shuni uzr deb qo'ymaguncha men kechirishimni talab qilishyapti. Noto'g'ri faoliyat u. Qanaqasiga men haqimda tuhmat tarqatgan, o'sha jigari kasal muammo bo'lsa onasini yetalab yuradigan rahim turdiga o'xshagan bolalarni tarbiyalagan musannif Adham haqida har joyda har turli o'rinda uni e'tiborli, hurmatli qilib puflashyapti, orqasidan ko'tarishyapti. Har kimning shaxsiy tushunchasi. Xohlagan odam xohlagan odamni hurmat qilishi mumkin. Shaxsan meni hayotimda musannif Adham tuhmatchi bola menga tuhmat qilgan, rahim turdi bilan bir bo'lib menga nisbatan juda og'ir tuhmatlarni qilishgan. Bo'yniga qo'yganman tuhmatini, bloklab qochib ketgan. Keyin ma'lum bir jamoa birodarlar bilan shunga o'xshagan orqadan har turli tuhmatlarni qilaverishlik oqibatida yomonotlik qilishlikka urinayotgan katta bir jamoa bilan ko'rishib gaplashganimizda ko'p narsa oydin bo'ldi. Yo'q, unaqa narsalar yo'q ekan, mendan so'rashdi, men so'radim, bo'ldi, o'rtamizda narsalar hammasi ko'tarildi. Ko'pi ig'vogarlarning ishi ekan, rahim turdiga o'xshagan mir rahmat o'xshaganlarning ig'vosi ekan aslida. Xuddi shuni singari musannif Adhamni ham orqa haligi xon taxtani ostidan turib qilayotgan faoliyatlaridan biri musannifda ham bor. O'sha kuni o'sha majlisda aytdi ba'zi birodarlar yonma-yon o'tirganlar, to'g'ri noto'g'ri ish qilib qo'yganman Abror akaga nisbatan. Men xato qilganman, bir kun kelib o'rniga tushib ketar dedi deyishdi menga. Men aytdim, yo'q, bu bo'lmaydi. Kesin yuzma yuz gaplashaylik. Nimaga tuhmat qiladi menga? Nimaga meni haqimda noto'g'ri gaplarni tarqatadi? Nima haqqi bor? Men o'zimni oqlash uchun, shaxsiyatimni oqlash uchun emas, meni so'kish uchun, haqorat qilish uchun maydon ochiq bo'lib qolgan, yuzini berkitib olib odamlar xohlagancha baqirishyapti. Ovoz pasayib qoptimi? Tushunmadim, nimaga pasaydi bu? Eshitilyapti menda? Bismillah, hozir. Xo'p, bismillah. O'sha kungi
25-30 ga yaqin birodarlarimiz bilan samimiy suhbatda aytdim men. Musannifni olib kelasizlar. U menga nisbatan qilgan tuhmatlariga uzr so'rasin. Men agar tuhmat qilayotgan bo'lsam, isbotlaysin men tuhmat qilganimni. Men uzr so'rayman, ommaning oldiga chiqib uzr so'rashlikdan hech qachon nomus qilmayman. Xato qilgan bo'lsam uzr so'rayman. Hatto qorni orqada bo'lgan otarchidan ham noto'g'ri ish qilib qo'ygan uchun uzr so'radim. Nima uchun musulmon birodardan uzr so'ra olmayman? Nima uchun? Nima uchun so'ra olmasa ekanman? So'rayman. Xato qilgan bo'lsam so'rayman. Siz tegmaganga tegyapsiz deyapti. Bir tanimayman, Baxtiyormi degan birodarimiz. Xo'p. Tegmaganga tegyapkanligimni isbotlashingiz kerak avval. O'zbekiston ichidagi musulmonlar, ahli ilmlar, imomlar daxlsiz emas. Xohlagan haqoratini qilishga, rahmatulloh domlamizni la'natulloh deyishgacha oborishyapti. Rahimberdi domlamizni rasmini qo'yib qo'yib, peshonasiga kofir deb yozishyapti. Bular bemalol xohlagan paytda xohlagan muammodan imomni aybdor qilishyapti. Lekin Fazliddinning xatosi shar'iy nuqtai nazardan xato deb oyat, hadis, ijmoiy ummatdan dalil keltirib shaxsiy fikr emas bu. Alloh umrini uzoq qilsin, kim bo'lishdan qat'iy nazar qayerda bo'lsa-da Allohning yordamchisi, Alloh uni yordamchisi bo'lsin deb. Lekin qilayotgan faoliyati maslahatga zid ish bu. Tamomila qilayotgan ishidan musulmonlar zarar ko'radi, tarixda bu ish bo'lgan deb ilmiy asosni keltirib bersak, bizni nima deyshyapti? Unga tegishga haqqing yo'q deyshyapti. Ular daxlsiz. Ularga indamaslik kerak. Ularga tegmaganga tekkan bo'lib chiqyapmiz biz. Bir imom, bir musulmon odam halok bo'lsa, vafot topsa, xushxabar deb tarqatyapti. Buni gapirsak, sen hamma bilan urushyapsan deyishyapti. Adolat, qatta adolat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu ummatni kim nima desa deyursin, indamasdan sekin ibodatingni qilib yuraver demaganlarki. Hazrat Umar radhiyallohu anhu shunaqangi fitnachilarning bir jamoasi Misrdan kelgan. Xuddi ularning da'vosini aytaman, ular hali o'lmagan, hozir tirik ekan deb o'ylaysiz. Misrdan kelib, Madinaga kirib kelishayotgan paytida Hazrat Ibn Abbos radhiyallohu anhu ga ro'baro bo'lishadi. Ular da'vosi, da'vo qilishadiki, Qur'oni Karimda shunday oyatlar bor, unga amal qilinmayapti hozir. Beamallar. Bugungi kunni tili bilan aytganda amal qilmayapsan kisanlar degan da'voni qilib kelishadi. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga xabar yetganda Madinaga olib kirmasdan chekkaroqda ularni to'plab, jamlab nima gap deydilar? Desalar, Qur'onda shunday oyatlarni o'qiyapmiz. Nimaga amal yo'q bunga deydi. Da'vo qilishyapti ular. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu ummatning eng peshvo zotlaridan. Umurtqa pog'onasiga quvvat bo'lgan zotlardan. Ikkinchi xalifa hisoblanadigan zot, tirikligida jannat bashoratini olgan zot, ularni o'tkizib qo'yib, bitta-bittadan eng yaqin turganidan so'raydilar. Qur'onning hamma oyatlarini o'qiganmisan? Ha, o'qiganman. Uni o'zingning qalbingga singdirganmisan? Yo'q. Hammasini singdirmaganman. Hammasiga amal qilganmisan? Yo'q. Shunga o'xshagan savollarni hammasidan so'rab chiqadilar. Ular savollarga to'g'ri ma'noda javob bera olishmaydi. Da'volari osmon, o'zlari osmonga chiqmagan odamlar edi. Siz bizga o'xshagan odamlar edi, ya'ni. Shunda Hazrat Umar hodisani tushuntirib, Qur'onga amal qilmayapti bular degan hammaning ichida turli tuman ig'vo musulmonlarning ijtimosiga, birligiga, birdamligiga zarar berayotgan bunaqa da'volarni qilishdan to'xtatadilar ularni. Madinaga kirib kelganinglarni kim bildi deydilar. Hech kim bilmadi. Agar kimdir bilganda sallarga boshqa muomala qilardim deganlar. Ya'ni u sharhida kallasini olardim degan ma'nosi bor. Hazrat Umar dini uchun tashvish qilgan odamlardan bo'lganlar, birlikka rahna solishi mumkin bo'lgan shunaqa har turli gapni gapirib olib, yuzini berkitib olib,
bu Alixon To'ra Sog'uniy rahimahullohning rasmini qo'yib olib, namanganlik ekan u bola. Meni uyimni tanir ekan. Xohlagan haqoratini, xohlagan tuhmatini qilyapti bizga. Men bo'lsa televizorga chiqib gapirishim kerak ekan, ularni buyrug'i bilan yurishim kerak ekan. Ular menga yo'l ko'rsatishi kerak ekan. Ulug' zotlarning rasmini qo'yib olib, o'zi yo'q odamlar. Oy, shariat nuqtai nazaridan gapiradigan odam kimligi ma'lum bo'lishi kerak. Desak, yuzni ochib haqqi ayta olmagandan yuzni berkitib olib haqni aytgan afzal deyapti. Falsafani qaranglar, safsatani. Qiyosni qaranglar, qiyosni. Shar'iy nuqtai nazardan daliling bormi bu gapga? Yo'q. Nima bor? Mantiqi bor bularni. Shaytoniy mantiqi bor. Ana khayrun minhu khalaqtahu min tin va khalaqtani min narga o'xshagan mantiq bu. Men odamdan yaxshiman, meni olovdan yaratding, uni loydan yaratding deb masxara qilgan edi shayton. Mantiq shaytonning mantiqi bu. Shariat nuqtai nazarida yuzsiz odamning shariatdan gapirishligi noto'g'ri. İmam Zahabi raviylarını gapi olinmaydiganlarining 30%ini ta'riflaganda munkar degan yoki nakira degan. Hech kim tanimaydigan odam. Majhul degan ba'zi toifalar. Nima uchun majhul munkar nakira deydi ularni? Nima uchun? Hadisi olinmasligi uchun. Hadisi olinmaydigan odamni majhul munkar deyishibdi. Shariatdan gapiraman degan odam yuzi berkitib olib gapirmaydi. Yuzi berkitib hamma ig'voni, hamma fitnani qilayotgan odamlarga keskin javob berishimizni sababi shaxsiyatimizni himoya qilish uchun emas, din ma'nosida ularning bir tiyinlik qadri yo'qligini aytish uchun. Abdulhamid Fotih degani chiqib olib, hamma xohlagan gapni yozdi. Hamma imomlarni shubhaga qo'yib, hamma diniy idora bo'lsin, hazratning shogirdlari bo'lsin, hammani shubhaga qo'yib qilayotgan faoliyatlarni to'xtatish uchun shu harakatlarni qilyapti. Shariat nuqtai nazaridan yo'q bunaqa faoliyat. Birlashish albatta birlashish kerak. Dalil asosida birlashish kerak. Shaxsiy tushunchalarda emas. Menga amalga oshirilgan provokatsiyalarda dahriyning yonida turgan men musulmonman degan odamlar bor atrofimizda. Shularni sizlayotgan, shularga layk bosayotgan, shularni qo'llab-quvvatlayotganlar Imom Muslimda kelgan la'anallohu man awa muhdisan hadisiga tushadi. Muhdis o'zi muhdisning ma'nosi jinoyatchi o'zi. Jinoyatchilarga kim joy bersa, Allohning la'nati bo'lsin degan hadis bor. Buni bir qancha ulamolarning sharhlari bor, umumiy xulosa shu. Jinoyatchilarga kulib qarash, ularni hurmat qilish, e'tibor qilish, joy berish ularning keyingi jinoyatlariga qo'llov bo'ladi, qo'llab-quvvatlash hisoblanadi. Jinoyatchilarga keskin muomala qilish shariatning asosi. Ichimizdagi shunaqa ixtilofchilarga biz keskin muomala qilishimiz kerak. Modomiki qachonki tuhmatni to'xtatgunga qadar shu rahim turdini ham hay-haylab turgan odamlar bor. Musulmonman deb yuribdi shular. Musulmonchilikda dardim bor, g'amim bor deb yuribdi. Musannif Adham rahim turdini eng katta ruhiy peshvolaridan, shayxlaridan. Shu agon demasa u bu ishlargacha kelmas edi. Keyinchalik afsus qildi, ko'p odamlarga aytibdi-ki, men noto'g'ri qildim deb. Noto'g'ri edi shu, noto'g'rini aytgan edik biz. Aytganimiz uchun bizni o'sha bilan qo'shilib olib tuhmat qilgan edi. Shariat shaxsiy tushunchalardan emas, shar'iy dalillar asosida yashaydi. Shariatning shar'iy dalillar asosida yashashligi haqiqiy qoida bo'lganligi uchun u abadiy, qiyomatga qadar u g'olib bo'lib boradi. Shaxsiy tushunchalarga bo'ysundirganimiz deydi, u shariat bugunga qadar kelmas edi bunaqa. Nasroniylar shaxsiy tushunchasi bilan nasroniy dinini buzib tashlashdi. Yahudlar o'zlarining tushunchalari bilan buzishdi. Islom shaxsiy tushunchalarni hurmat qiladi, lekin asos dalillar bilan bo'lishi kerak. O'sha majlisda aytdim men, keyingi majlisga ba'zi birodarlar meni aytmasdan chaqirgan ekan Musannif Adhamni. Borganda meni ko'rgandan keyin qochib ketdi.
qochmadi deyishyapti. Baxtiyor birodarimiz qochmadi deyapti. Nima deyish kerak? Qochmaslik uchun majlisdagi odamlarga aytish kerak. Birodarlar, meni ishim chiqib qoldi deb ketish kerak. Meni ko'rib rangi o'zgardi, qulog'iga telefonni qilib qochib ketdi. Men uni shaxsiy hayotini, oilasini, nima qiyinchilik, nima muammoda yurganligini gapirmayapman. Musulmonlarga nisbatan tuhmat kampaniyalarining boshida turganligi uchun aytayapmanki, tavba qilsin, uzr so'rasin, musulmonlarning ijtimosiga birdamligiga putur yetkazmasin deyapman. Gapni cho'zib yormaylik, shom bo'ldi. Xo'p, bu mavzu to'g'risida yana to'xtalamiz. Inshaalloh shunaqangi man awa muhdisan la'anallohu man awa muhdisan kabi hadislarning sharhi to'g'risida, ma'nosi to'g'risida Muqim Mahmud akamiz birodarimizdan hafizahullohdan ham munosabatlar kutib qolamiz. Alloh subhanahu va taolo haqda bizlarni sobit qilsin. Bizni o'sha munosabatlar to'g'risida aytib ketdim, Abdulloh domla to'g'risidagi munosabatimni aytdim. Sodiq Samarqandiy birodarimizning faoliyatlari, qilayotgan ishlari bizni O'zbekiston musulmonlarining ichidagi ming yillik mazhab asosiga shakllangan asosi bor, dalili bor amallarga ixtilof qo'zg'ab, musulmonlar orasida birdamlikka rahna solishligini to'xtatish kerak. Sodiq Samarqandiy hafizahullohning faoliyatlarida bunga o'xshagan ishlar bor. Bor, buni men ilmiy asosda isbotlab bera olaman. Qolgan faoliyatlari odobga, axloqqa, aqidaga chaqirayotgan ilmiy faoliyatlariga men bir narsa deyotganim yo'q. Menga yetib kelyotgan mazhabam mazhabda, biz ham tarjih qilaveramiz, u mazhabdan ham olaveramiz, bitta amalni gapirsak to'rtta mazhabdan bittasidan chiqadi-da degan gaplari ilmiy asosdagi suyangan gaplar emas. U kishining yonida yurgan Said Ahmad birodarga ham aytdim men. Noto'g'ri-ku bu qilayotgan ishinglar islom ummatining ijmosiga birdamligiga putur yetkazadi-ku. Nima qilamiz bunaqa? Nima asosda, nima keragi bor shuni? Bu deganim men ularga nisbatan dushmanman degan emas, faoliyatni gapiryapman. Bizni ko'rishib suhbatlashadigan bo'lsak, madaniy suhbatimizga har qanday odam havas qiladi. Lekin din shariat nuqtai nazaridan ummatning ijmosiga, ummat amal qilib turgan ijtimoga putur yetkazadigan gaplarni gapirmaslik kerak. Chandiki kuchli gap deb bilsa ham, o'zi amal qilaversin. Nimaga musulmonlarga nafrat urug'ini sotishadi? Bunaqa musulmonlarning orasini bo'lishadi. Mana shu narsalarga e'tibor qaratish kerak. Uni ichsam maylimi, buni ichsam maylimi deb har turli fikrlarni, har gaplarni so'rayotgan odamlarga men musulmon birodar samimiy, masalan bir joyda xatarni ko'rsa musulmonni ogohlantiradi. Voy birodarlar, telefonlaringizda O'zbekistonga kirib kelyotgan bo'lsangiz, O'zbekistonda yurgan bo'lsangiz Sodiq Samarqandiy hafizahullohning suhbatlarini saqlamang. Jinoiy javobgarlikka tortilishingiz mumkin. Abdulloh domlaning suhbatlarini saqlamang, tarqatmang. Bu deganim ularning, masalan Abdulloh domla haqida munosabatda aytdim. U kishining suhbatlaridan unaqangi ixtiloflar chiqqanini ko'rganim yo'q. Agar mendan kimdir so'rasa, men u kishi haqida tazkiya beraman. Lekin Sodiq Samarqandiyni va Abdulloh Buxoriy o'lib ketdi, u Alloh rahmat qilsin. Uning faoliyatlari tamomila nafrat ustiga qurilgan edi. Din faqatgina siyosiylashgan edi uning hayotida. Shu hamma o'zi ergashganlarga Suriyadagi urushning jihod ekanligini aytib berish, Suriyadagi ahli ilmlarni kofir deb O'zbekistondagi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf deg zotlarni dajjal deb berishlik uchun arabcha gapirardi. Shu edi uning faoliyati. Hozir ham o'shani tarqatib yurganlar, ko'zingizlarni ochinglar, u ihson ilm faoliyatini olib borayotgan o'sha kishining shogirdlari, yaxshiroq ahli ilmni topib, aqidani, e'tiqodni to'g'rilanglar. U odamlarning tushunchalari xavorijilik, dindan siyosiy maqsadda foydalanadigan odamlar edi. Abu Saloh Katibaning amirlaridan bugungi kunda u ko'rsatuvda chiqqan odamlarning ma'lumotlari yaxshi emas shekilli hammasini aralashtirib yorishdi. U Katibada yurgan Abu Salohni
faoliyati jihodiy faoliyat deb nomlaydi o'zlari, lekin siyosiy faoliyat. Hozirgi kunda Turkiyaning armiyasiga yordam berib yuribdi bular. Turkiya siyosati uchun xizmat qilishyapti, ya'ni. Umumbashariy ummat faoliyati emas u. Shuning uchun bunaqangi narsalardan ehtiyot bo'linglar. Buni ogohlantirib qo'yishlik musulmon birodar ma'nosidagi gap u. Yuzni berkitib olib hamma haqoratni yog'dirayotganlar Sodiq Samarqandiy birodarimizning atrofida troll kampaniyalar borligini ham bilaman. Yuzimga chiroyli sizlab gapirib turib, troll kampaniya bo'lib olib, troll profil bo'lib olib haqorat qilayotganlarni ham bilaman. Odamlarning ko'ziga chiroyli ko'rinib, orqadan bunaqa ish qilishlik noto'g'ri. Mahmud Abdulmo'min umuman ilmdan 86 chaqirim uzoqdagi odam. Mendan ilimlidir, lekin ulamolarimizning katta-katta ahli ilimlarimizning tavsiyasi u bolaning gapida ilmning hidi yo'q. O'zidan odoblik profil yasab olgan, aslida qilayotgan faoliyatida o'zining jamoasiga kuch-quvvat qilish uchun, Hizb-i Tahrir jamoasiga da'vat qilish uchun qiladi. Muqim Mahmud akamiz chiroyli gap gapirdilar. Hizb-i Tahrirni faoliyati botil. Noto'g'ri tushunchalar, lekin undagi yigitlar bizning birodarlarimiz. Qalbi toza odamlar, samimiy, xolis odamlar. Mana shu xolis, samimiy odamlarni bunaqangi faoliyatga, ya'ni qurbon faoliyatiga qurbon qilmasligimiz kerak, tushuntirishimiz kerak. Sabr qilib, sekin-asta dinimizga amal qilishlikka harakat qilishimiz kerak. Alloh nasib qilsa, suhbatni davom ettiramiz. Shom bo'lib qoldi, shomni yaxshi ko'radigan birodarlarimiz bor, eslatib qolishdi. Biz ham shom o'qib olamiz inshaalloh. Futbol esdan chiqmasin. Azon uz, Azon TV kelib jonli muloqot qilishsin so'raymiz. El klassika bo'ladi, asr jangi deyishyapti inshaalloh. O'shanga ozgina shug'ullanib turdik, sizlar bilan suhbatlashish g'olib bo'lib suhbatga davom etdik. Subhanak allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين زفر نصيرف مناسبات كرسطو ده دبتلر وش كرسطو حق ديان براس مناسبات بندردن بلكين تختلر مس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته